Bizi bahsimiz, fikir almashishimiz yoki bo'lmasam aytaylik mana shu hozir gaplashishimiz eminda dunyo ilmiga ham tegishli bo'lyapti-da. Kechagina oxirgi marta kirganimda bu ateistlar chatiga eminda mana shu SpaceX 2 degan odam ozgina gaplarini eshitdim. Men javob bergani menga imkon berishmadi. Har tomondan napadenya bo'lib. Bu kishi aytgan gapi Qur'onda bu musulmonlar yodlashadi, musulmonlar namoz o'qiydi, boshqa qiladi. Hamma narsa bu miyada qolayotgan informatsiya, bu hujayralarni ichida saqlanib qolayotgan aytaylik bir xuddi kompyuterni жесткий diskiga, bo'lmasam telefonni pamyatiga saqlanib qolayotgan narsa. Keyin bu qabrga kirgandan keyin chirib ketgandan keyin mana shu yerda qolib ketadigan bu informatsiya yo'q bo'lib ketdi, bo'ldi. Qanday qilib deydi, naryoqqa borganda yana shu narsalarga ishonishadi bular, mana shunaqa qilib o'zini aldashadi musulmonlar. Bu hayot o'tkinchi, bu dunyoga qiziqma, hani narigi dunyoda senga manaqa narsalar bor, jannatlar bor deb o'zini ovuntirishadi degan fikr almashishyapti. Shunga ozgina to'xtalib o'ting, iltimos. Xo'p, o'zlaridan bir eshitaylik, SpaceX'ni o'zlaridan bir eshitaylik shunga. Xo'p. Eshitamsiz? Amirman, menga lichkamga yozsangiz, boyagi singularnost to'g'risida man normalni video Albatta, bo'lib o'sha albatta. Yo, hozir men beraman. sizni gapingizni bulg'amadimmi, SpaceX? Shunaqa mulohaza bildiryapsizmi? Faruk, yaxshimisiz? Yaxshi, alhamdulillah. Sal boshqacharoq tushunibsiz. U endi man sizga aytayotgan narsa sal boshqacharoqda, endi uzunroq tema bilan tushuntiriladigan narsada u. Endi sizlar aytayotgan ruh degan narsa shu insonni shu tanasi orqali paydo bo'ladigan yillar davomida o'shani o'sha oltita his tuyg'usi inson tanasini oltita his tuyg'usidan taassurot orqali nerv sistemasida yig'iladigan xotira qisqaroq qilib aytadigan bo'lsa shunaqa deyildi. Aynan o'sha siz ko'rgan, eshitgan, his qilgan narsalaringiz har bittasi shu sizda nerv hujayralaringizda yig'ilib yig'ilib xotira sifatida saqlanadi. Aynan deyildi. Ben sizga o'sha yerda agar e'tibor qilib eshitgan bo'lsangiz aytdim. Masalan, xuddi shu narsani biz ruh deb tasavvur qilamizda o'zimizcha. Mana insonning ruhi, mana shu narsani o'ylayapmiz, shu narsani ko'ryapmiz, shu narsani hayol qilyapmiz. Demak, shu ruh biz uchun. Bizni ruhimiz shu deb o'ylaymizda. Ertaga o'lganda xuddi shu narsa boshqa olamga chiqib ketadi deb o'ylaymiz. Aslida bu o'sha siz tasavvur qilayotgan narsa, o'sha sizni tanangizda hosil bo'lgan u xotira. Masalan, sizni kecha ko'rgan mashinani ko'rdingizu chiroyli mashinadan taassurot qoldi miyangizda, xotira nerv hujayrangizga kirdi, o'sha narsa xayolingizda turibdi. Yoki 7 yoshligingizda alfbeni o'rgangansiz, A, B deb boshlagansiz, o'sha narsa miyangizga xotira bo'lib kirgan. Endi sizni shakllanib chaqaloqligingizdan boshlab ko'rgan, kimdir o'rgatgan, kimdir yodlatgan, o'zingiz hayotda ko'rgan, his qilgan tuyg'ularingizdan yig'ilgan o'sha nerv hujayralaringizda yig'ilgan xotiralar bir kun kelib ertaga siz qariganingizda, masalan inson o'zini organizmni sog'lomlik holati yo'qolgandan keyin aynan shu nerv hujayralarida shikastlanish, kasallanish bo'lishi mumkin, travma olishi mumkin yoki sekinlik bilan o'sha xotiralar o'sha tana boshqara olmay qolganda o'sha xotiralar ham yo'qolib boradida insonda. O'sha aynan o'sha siz o'ylayotgan ruh deydigan narsa o'sha inson tanasi bilan bog'liq narsa. Tana ishlamagandan keyin o'sha xotira ham yo'qoladi. Chunki shu tana bergan xotira sizga u. O'sha shu tana orqali yiqqan umringiz davomida 30 yil masalan hayot kechirgan bo'lsangiz, 30 yil davomida sizga o'sha ko'rgan odamingizga nisbatan chiqargan xulosangiz, yomon odamni ko'rib qoldingizu, o'shanga nisbatan qanaqadir miyangizda xulosa paydo bo'ldi. Yo bitta yaxshi odamni ko'rdingizu, undan u bilan gaplashib turib, undan olgan informatsiyalaringiz sizni o'sha nerv hujayralaringizda xotira sifatida yig'ilaveradida. O'sha narsa vaqti kelganda o'sha tanangizda yoki o'sha tanada his qilganingiz, o'sha ko'rganingiz hammasi o'sha tana boshqarmay qolgandan keyin o'sha nerv sistemasi ishdan chiqqandan keyin aynan o'sha xotira, masalan shunaqa narsa bor-da. Nimada meditsinada o'sha nima xotirani yo'qotish
degan narsa bo'ladida. Shu insonda kasallanganda, nerv hujayralari kasallanganda yoki travma olganda qisman xotirani yo'qolishi bo'ladi. Aynan masalan xotirani qaysi qismida o'sha yig'ilgan nerv hujayralari orqali to'plangan xotiralar o'sha hujayra shikast yeganda siz o'sha umringiz davomida o'shanga ko'proq moyil bo'lgan xotiralaringiz qismi o'chib ketadi-da. Shuning uchun bir xillarni bilsangiz amneziya bo'ladi, shunaqa holat tushadi-ku meditsinada. O'sha paytda bemor odam o'sha qaysidir qismdagi hayotidagi xotiralarni eslay olmaydi-da. Keyin nima bo'ladi-yu, sekin o'sha qon aylanish vaqti kelib boshqa bo'lib yana o'sha bemorga shunaqa qilinadiki, o'sha narsalarni aynan o'sha qismini yo'qotgan, esidan chiqargan qismlarini eslash uchun ko'proq o'shanga mos narsalarni takrorlatishaveradi-da, qayta tiklanish uchun o'sha nerv hujayralari. O'sha keyin o'sha narsani xotirasidan chiqargan voqealarni ko'proq o'shanga eslatishga, takrorlashga harakat qildirishaveradi. Keyin o'shani ko'rib o'rgandan keyin o'sha bilan bog'liq bo'lgan nerv hujayralari sekin-sekin qon aylanishi, yana qon o'tib o'sha travma olgan joylardan yana o'sha sekin qanchadir miqdorda tiklanadi o'sha nerv hujayralari. O'shanda keyin xotira yana paydo bo'ladi. Insonda o'zi yana nisbatan ozroq shakllanish bo'ladi-da o'sha xotirada. Endi aslida inson miyasi qattiqroq travma olsa yoki butunlay tana o'shanga qon yetkazib bera olmagan taqdirda o'sha xotira butunlay yo'qoladi. Xuddi shu narsa ruh deb tasavvur qilish mumkin. Endi siz boya aytganingizni sal boshqacharoq tushunibsiz-da, ma'nimcha. Endi yana bilmadim. Endi ha, bu yoqda endi sizlarni fikringlar bilan boshqacharoq bo'lishi mumkin. Endi u degani endi kimnidir fikri noto'g'ri, kimnidir fikri to'g'ri degani ham emasda. Xo'p, SpaceX hozir taxminan bir 5 minut gapirdilar. 5 minut gaplarini zapsda qaytib eshitib ko'rasizlar. Bu kishi o'zi 3 sekundda gapirgan gapni 5 minut qaytardilar. Xotiraga yig'iladi, yo'qoladi, yo'qoladi, yig'iladi, yig'iladi, yo'qoladi, yo'qoladi, yig'iladi, yig'iladi, yo'qoladi, yo'qoladi, yig'iladi, tiklanadi, kasal bo'ladi, yo'qoladi, yig'iladi, uni ruh deydi. Sizga shunday tuyuladi, sizga boshqalarning gapi shunaqa tuyuladi. Eshittiring. Sizni eshitdingda 5 minut. Bitta gapni 5 minut qaytardingizda, shu boshqa gap yo'q. Xotira yig'iladi, keyin u travmaga uchrab, travma bo'lganda yo'qoladi, keyin uni yana to'planadi, keyin mana shuni ruh deysizlar va xotira yig'iladi, yo'qoladi, yo'qoladi, yig'iladi, yig'iladi, yo'qoladi, yo'qoladi, yig'iladi. Men tezlatganim uchun qiziq ko'rinyapti-da, rostdan ham ateizm bilan, dahriylik bilan muntasib bo'lgan odamlarni aqliy salohiyati shundan iborat demoqchiman. Endi sizga savol, meditsina bo'yicha savol. Nerv tolalari tiklanadimi? Har xil holatlar bo'ladi-da, o'sha travmaga qarab qaysi darajada nerv tolalari tiklanmaydi. Bu aksioma. Bu teoriya emas bu. Nerv tolalari tiklanmaydi. Agar siz aytgan narsa yangilanishi mumkin, lekin aynan o'sha narsa tiklanmaydi. Yangilanishi uchun tiklanmaydi. Siz inson organizmidagi o'lgan hujayralarni tiklanmaydi, yangilanadi. Yangilanadimi? Demak, xotira yo'qolgandan keyin nerv tolasi yangilansa, xotira yo'qolgandagi xotirada saqlanib qolgan informatsiya, ya'ni yangitdan o'rganish kerak bo'lib qoladi. Ko'ryapsizmi o'zingizni inkor qilib qo'yganingizni? Bu yerda o'tirganlarni tiklanadi, yo'qoladi, yo'qoladi, tiklanadi bilan gapni aylantirib o'tib keta olmaysiz. O'sha xotirani bir xotiraga to'plangan informatsiya, agar travma orqali xotira yo'qolsa, nerv tolalari o'sha sababli o'lsa, keyin u tiklanmaydi. Tiklanmaganligi uchun o'sha unda har kuni 100 milliard ximiyaviy operatsiya miyada jarayon qiladi. Sekundiga 50 million hujayra o'lib qaytadan tiriladi. Ya'ni inson miyasida. Bu 50 million hujayrani yangi paydo bo'lishligi avvalgi yo'qolgan, masalan deylik, siz kompyuterni hard diskiga misol qilyapsiz. Kompyuterni hard diskida
bir narsa tamamıyla uçup gitse kaytaptan yozuş kere gönü. Tikiler bu meydi. Tikileseyiz eskini tikilegen bulasız. Eski tikilense onda hatırada yodlengen narsa kalış kere. Topla doğru. Uca yenge çıkış kere buladı. Size nazar eğiz bu içi. Uzu bütte aksiyon mu var? Hemme midikler yakşı buladı. Nerf tağlaları tikilenmeydi. Yenge payda buladı. Yenge payda bugün nerf tağlaları da hatıra fakat şunu özü de her diste yazgandık burada diken bu ise Alif B tersanı kayıttan okutuş gerek onge. Hemen arsa yoğup up geçiş gerek. Yengitten yazış gerek. Yengitten informasyonu onge integratsa kılış gerek. Demek bu gapını 5 minut kayıtarım. Koop yapırsa zor yapırdı değil miydi? Ahırda doğru yapırdıyız. Bunge işanmışan mümkün, işanmasızken mümkün değil. Biz ne? İmani etikadımızı göre ruh var insanda, ruh ölmeydi. İnsandaki cesetke alakası vaktince onu, insan hayatı dünyasında hem bir neçe beraber, bir neçe mertte ölüm halatı geçiyordu. Uyku ölüm halatı deyimiz biz. Cesetten tamamıyla ruh çıkıp, yine kayıttan kiredi. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bunu hem eğitken. Yani biz vallati lam tamut fi manamiha degan. Biz uxlayotgan paytida ruhlarini olamiz odamlarni degan. Keyin xohlaganimizni qaytarib yana jasadiga kirgizamiz, xohlaganimizni olib qolamiz deydi. Uyqusida o'lgan qancha odam bor. Shunga misol keltiradi. Ruhni inkor qiladi ateizm. Nima uchun? U ushlab ko'rilgan jism bo'lmaganligi uchun. Shuning uchun ateistlarni modda parast deyiladi. Moddi moddaga iymon keltirgan bular modda bo'lmagan har qanday narsani inkor qilishadi. Mana shu qoidaga ko'ra ruhni inkor qilmoqchi hozir SpaceX, lekin o'zini aytgan gapi bilan yuqorida gapi eshitasizlar, 5 minut gapini hammasini qo'yib, meni gapimni qo'yib solishtirasizlar. Agar farazan xotira uchib ketsa, o'sha uchib ketgan xotiradagi o'lgan hujayrani o'rniga yangi hujayra paydo bo'lsa, u hujayrada qanday qilib uchib ketgan hujayradagi informatsiya paydo bo'lib qolyapti? Ha, ana endi demak, ruhda ekan buni joylashuvi. Biz qadimdagi Ibn Sinoning o'zining kitobida ham ko'rganman men. Xotira miyada joylashganmi, qalbdami degan bahs bor. Fuat deydi arabçasiga. İnsonni faqat xotirasi qalb miyada joylashadimi, xuddi bu moddiy yunchilar aytganini singari yoki qalbda ham joylashadimi desa, biz ulamolarni bir qanchasi aytadi. Ba'zi 70% informatsiya qalbda bo'ladi. Qalbda. Miyadagi informatsiyalar qalb qayerda joylashgan? Qalbning o'zi qayerda joylashgan? Qalb bizni jismoniy ma'noda bir parça go'sht, bir parça go'sht bizni chap ko'kragimizni ostida konussomon jism, yurak ana shu joyda joylashgan. Yurak oddiy motorku. Insondagi qilganimiz motor. U yurak bo'lmasa ham, hozir sun'iy yurakda ham inson ishlayveradi, o'sha aql, o'sha miya turadi nerv hujayralarida. E'tibor beryapsizmi? Biz sizni gapingizni bo'lmadik. Siz o'zi fosil doiraga kirib qolganingizni bilib, bizni jumlamizni bo'lishga harakat qilyapsiz. E'tibor beryapsizmi? Siz masxara qildingiz-da hozir. Bu masxara emas. 5 minut ichida bitta so'zni qaytarganim yo'q-ku. Bitta so'zni qaytardingiz. Qaytadan eshitib ko'ramiz. Siz ham shunaqa gapni qaytaryapsiz. Hozir 1 soat ma'ruzangizni eshitsa, 4 ta yoki 5 ta so'zdan iborat hammasi bit qaytargan hisoblanib chiqadi-da. Siz yangi so'zni masxara qilishni siz savol berasiz-da, biron so'zni masxara qilasiz keyin oxirida. Shuning uchun ham siz bilan gaplashish o'zi bir hech qanaqa bir ma'noga ega emas-da. O'zi aqli yetmaydi ateistlar nima bilan gaplashishga. Hozirgi holatda hamma ko'rib turibdi. Aqlingiz hammadan o'tib ketganda, shuning uchun siz bilan hammadan Abror aka iltimos. Aniq. Eshitinglar, men gapimni bo'lyapti SpaceX. Siz ovozini o'chirib qo'ymasdan biz o'zidan iltimos qilamiz. Ozgina tishingizni tishingizga bosib turing. Tushirgan qovuningizni ko'rsatib beryapman men. Yana qaytib aytaman. Ateistlarni yetgan cho'qqisiga musulmonni tushunchasi boshlanadi, o'shatdan boshlanadi. Oddiy musulmon holatda ko'rib turibdi. Ateistning saviyasi naqadar
fosil doyladı içinde ikerligini. Kalp, miye, fahama narsa miyede mi, yok ki kalpam onu informasyonu kabul kıladı mı dese, ben abroru yapını yapırmayayım ben. İbn Sina'nı yapını yapırmayayım ben. 70% kararlar kalpten çıkadı, miyeden mez. Miye nimeni tahlil kıladı? Miye anık fallarını tahlil kıladı. Kaysa azoda, bu sizi nimezmez de, iltimas, ben aralaşmayıp ben, başkalar aralaşmayıp da, küçük durun sabır kılıp, iltimas, mikrofonunuzu bekitmeyip de, sizler de grufiler yokşup. Spice X, uşana ayeti yapman hatır, ya kili yapman, kaysa azoda yapsın. Sizi 5 minut bitti yap, bizi eşittik o. Saklanadı, yok aladı, saklanadı, yok aladı. 5 minut yapardı işini. Eşittik sabır kılıp, şimdi eşittin siz. Kalp yani kalbinin kararları 70%, miyenin aklının kararları Arap dilinde dımağ deydi. Dımağ akıl şu, miye. Akılının kararları 30%. İnsan ne için reklamaya mail buladı? Coca-Cola'nın reklaması, Coca-Cola zarar, reklamı sebeple içer adamlar. Akıl aytadı, o ziyan bu deseyem, kalp aytadı, al içer deydi. Mezakü deydi. Akıl, yani adamlar karar kabul kılıyetken işlerine karasanız akıl kabul kımaydı onu. Avrupa'da akılını dava kılıyetken adamlar iki de erkeklerin nikahlanışına razı buluyordu. Bunu akıl kabul kıladı mı şunu? Kaysa akıl kabul kıladı. Bunu kalp, buzulgen kalp kabul kılıyordu. Kararlar kalpte hem buladı. Bu maddi manada düşüngeni için bu adam, katta joylashgan aniqini ko'rsating deyapti. Chunki yetolmayapti. Aqldagi doira undan uyoqqa o'tmaydi. Qo'polroq bir misol bor va aytsam xafa bo'lib qoladi. O'shanga bu odamga misol qilib aytmayin. O'zi odatda mana shuga o'xshagan bahslarda keltiriladi. Yetmayapti. Bunda yo'q. O'sha xususiyat yo'q. Bu modda emaski, ruh modda emas. Ruhda joylashadi. Ruh insonning qalbida joylashadi. Kalp. Eğer kalp toxtasa, miye ham toxtaydi. Miye toxtasa, misol uchun, miye ishlamay tursa, ma'lum bir jihatlari, misol uchun, inson hayotda yashab turishi mumkin. Yoki aksi. Miye ishlamasa, kalp ishlab turishi mumkin. Bunga o'xshagan hodisalarda, demak, bu endi tortishuvli masala. Ibn Sino bilan boshqa mediklar o'rtasida bahs bo'lgan foizi to'g'risida. Lekin informatsiyaning bir qanchasi qalbga ham bog'liq. Sevgi, muhabbat tushunchalari miyada bo'lmaydi, qalbda bo'ladi. Insonni miyasi jiz qilmaydi bir kishini sevib qolsa. Qalbi jiz qiladi. Qalbidagi informatsiya bilan uni sevadi. Lekin qalb, masalan, iymon joylashadigan joy. İnsanın ruhu, nafsi, can, kalp, dımağ, akıl degen düşüncelerini çizgen. Biruni'nin Allah'ta bir kitabı var. İnsanın şuna kadar şekillerini çizip, informatsiya katta joylanışlığını yazgen. Biruni'ler adı adamlar mıyız? Uşalar aytadı, uşalar. İnsanın imanı kalpke joylaşadı. İnsanın imanı miyede bu miydi? Nima uchun ateistler iymonni qabul qila olmaydi? Chunki ularda moddiy tushunchadan uyog'ini tasavvur qilish xususiyati yo'q bularda. Mana bitta misol keltiraman. 40 dan biri ayrilsa nechi bo'ladi? 39 bo'ladi. Miya nima deydi? Miya hisob kitob qilib aytadiki, sanda 40 bor, ha. Birni bersang sanda bir kamayadi deydi. 39 qoldi deydi. Lekin kalp aytadı ki, kalpte iman joylashgan. Kalp aytadı ki, Allah Ta'ala zakat bilen mal kamaymaydi degan. Peygamber aleyhi salatu vesselam zakat bergen adam kasam içemen mal kamaymaydi deganlar. Deydi ve 40'dan birini beredi. 40'dan birini beriyatken adam miyenin buyruğu göre vermeydi onu. Kalbini buyruğu bilen beredi. Bunu tasavvur kılışın için insanda uşa tasavvurga münasip iman buluş gerek. Bu mesela tasavvur kılamaydı. Bu adamın yaşlı gide biçişken eken, biçip koygen. Erkeliği azasını aptaşışken. Şu katta bugenden ki
yor dost atrofidagi dost birodarlariga ayollar haqida, ayol lazzati haqida suhbatlar, anekdotlarni eshitsa baqrayib o'tirar ekan. Kim bir kuni o'rtog'iga aytibdi, o'rtoq iltimos, ayol lazzati to'g'risida menga bir narsa tushuntirib ber, u nima debdi. Desa aytgan ekanki, seni bichilgan ekaningni bilardim, u ahmoq ekaningni bilmas ekanman degan ekan. Nimaga? Senda yo'q narsani qanday tushuntiraman senga? Degan. Buni haqorat sifatida olmanglar do'stlar. Yuqorida aytdik, bizni tilimizdan chiqqan gaplar ilmiy asosga ega bo'lishi bilan birga misol odamlar to'g'ri tushunishligi uchun misolni keltiramiz. Misolda mubolag'a bo'lmaydi. Ya'ni mubolag'a ijozat bo'ladi. Demak, SpaceX aytayotgan yodlanadi, o'chadi, o'chadi, yodlanadi degan gaplar hammasi SpaceX ning o'zini tasavvuridagi moddiy tushuncha xolos. Undan uyog'ini tushunishligi mumkin emas bu odamlarni. Nimaga? Chunki bularda boshqa xususiyat yo'q. Biz nima deymiz? Informatsiya ruhda, jonda, nafsda, har bir narsada saqlanib qoladi. Va u bir a'zo yo'qolsa, informatsiya yo'qolib qolmaydi. Informatsiya qaytadan tiklanishligi, miyaning qaytadan tiklanmasligi, demak informatsiya faqat miyada emasligini bildiradi. Mana sizga zo'r formulani aytib berdik. Bitta gapni bir soat bir xil gap qaytarganimiz yo'q. Abror aka, rahmat. SpaceX iloji bo'lsa agar shu bir iltimosim bor edi, xafa bo'lmang. Bu kishi mazaq qilganlari yo'q. Endi bu hazil. Hazil to'g'risida endi sizni gapingizni sal tez aytdilar. Endi menga shunday tuyuldi. Hazil tariqasida tushuning, iltimos. Bu yerda tortishish, urush janjal uchun kelganimiz yo'q. Avvalambor ilmiy mulohaza qilib bir-birimizga bo'lgan negativ fikrlarni yo'qotaylik. Bir xulosani chiroyli qilaylik. Avvalambor inson bo'laylik. Mana pastda Beg aka bor ekanlar, yana mana keldilar. O'kishini ham savollari bo'lsa kerak. Hozir. Domla, vaqtlaringiz bo'lsa, bu boshqa ateist chatdan yana odamlar kelishibdi. Keyin bu yerda Raider degan, mana Beg degan qo'l ko'tarib turibdi. Agar vaqtingiz bo'lsa, shularni ham ochsak, hozir mana fursat bo'lib qoldi bizning guruhda. Bir-birimizga gapimiz bo'lmasdan fikr almashayapmiz yoki bo'lmasam savollarga javob olyapti. Mayli, bemalol. Lekin yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Agar qanday ateist bo'lishdan qat'i nazar, ruhni yo'q deb keladigan bo'lsa, ilmiy tarzda isbotlab beraman borligini. Xo'p, mayli. O'sha boyagi mavzuga bitta savol bor-da, qisqaroq. Agar iloji bo'lsa, hozir Abrordan so'rayman, qisqaroq agar javob bersalar. O'sha qarang, mana inson ruhi qanaqa bo'ladi? U siz aytayotgan o'sha qalbdan chiqadigan ruhi, butun umrida yig'ilgan, o'qigan namozi deylik, o'qigan kitobi, o'qigan, o'rgangan ilmlar orqali yig'ilgan ruhi, to'g'rimi? Shunaqa shakllanadi inson ruhi. Har bir insonning ruhi, demak, har xil intellektual o'zini darajasiga ega bo'ladi, to'g'rimi? Masalan, sizniki ruhingiz boshqacharoq, yirikroq, misol uchun kimnikidir kichikroq, yana kimnikidir shunaqa bo'ladimi? Endi nariga dunyoga, sizlarning tasavvuringizdagi nariga dunyoga borganda, o'sha har kim o'zini ruhi bilan boradimi endi? Masalan, siz o'sha yirik bilimdagi ruh bo'lib borasizmi yo boshqa kishi umuman kamroq o'qigan bo'lsa, kichikroq ruh bo'lib boradimi yoki hammasi bir xil ruh bo'lib boradimi? Qisqaroq qilib agar tushuntirib bersangiz, boyaki o'zingiz aytgandek qaytaradi, yig'iladi demasdan. O'zingizni qilgan narsangizni sekin menga identirib qo'ymoqchi bo'ldingiz-da? Shunaqa deysizki, menga sizga gapingiz shunaqa tuyuladi-da. Siz masalan bir soat gapingiz ham men uchun shunaqa eshitiladi xuddi. Aytamda, bitta hamma odamdan so'raymiz. Sizni men uchun degan gapingiz ilmiy asos bo'lmaydi-da. Bitta odamlardan so'rash kerak. Haqiqatda Abror Muxtonoda Ali shunaqa dedimi? Deyish kerak. Ha, desa keyin bitta odam qo'shilsa ham aytishadi. Men bergan savolni nima qiling? Mayli. Agar tushungan bo'lsangiz, tushunmagan bo'lsangiz qaytaraman. Yo, tushunib turibman. Savolingizni juda yaxshi tushunib turibsiz. Xullas, ruh haqida ham savolingiz, ruhni modda deb o'ylayapsiz siz. Modda. Katta kichik bo'ladi, uniki kattaroq, bunisi kichikroq bo'ladi deb o'ylayapsiz.
u narsa aytdim-ku yuqorida sizga, sizda u tasavvur yo'q. Tasavvur bo'lmagandan keyin uni tushuntirish biroz anaqa hosil qiladi. Ya'ni zarurat hosil qiladi. Shuning uchun aytyapmanki men, shuning uchun aytyapmanki ya'ni ruh jismda, ya'ni ruh jismdan iborat emas. Ruh anaqadan iborat. Biz bilmaymiz moddasi nimaligini. Qur'oni Karim, Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan ruh haqida so'ragan odamlarni misolini keltiradi. Ruh haqida so'rashgan payg'ambarimizdan. Yas'alunika anir ruh, qulir ruhu min amri robbi. Sizdan ruh haqida so'rashadi. Ruhni nima ekanligini ya'ni bilmaysiz. U Robbimning ishi deb ayting. O'zi to'g'riroq shu oyatni sababi nuzulida Makka mushriklari kitob ahllarini oldiga borishgan. Bizdan bitta odam chiqdi, payg'ambarman deyapti. Agar shu odam payg'ambar bo'lsa, unda sizlar kitob o'qigansizlar, sizlarga Tavrot, Injil haqida da'vo qilasizlar. Bizga bir narsa o'rgatib qo'yinglar, borib savol beraylik Muhammadga. Shu savollarimizga javob bera olmasa, yolg'onchiligini fosh qilaylik deyishgan. Shunda ular 3 ta savol o'rgatgan. Yahudiylar 3 ta savol o'rgatgan. Bittasi Zulqarnayn haqida so'ranglar. Zulqarnayn tarixda, tarix kitoblarida o'sha biz bilgan Iskandar Buyuk, biz kitoblarda o'qigan tarixiy shaxs Zulqarnayn haqida so'ranglar. Buni faqat bilsa payg'ambar biladi. Unga vahiy qilib Alloh bildirmasa hech kim bilmaydi uni deyishadi. Ikkinchisi Ashabu Kahf, g'or sohiblari haqida. Uchinchisi ruh. Yuqoridagi 2 taga javob bersa payg'ambar bo'ladi. Ruh haqida javob bersa payg'ambar bo'lmaydi. Nimaga? Ruh inson biladigan narsa emas, moddiy narsa emas. Inson moddiy narsani ilmiy asosda o'rganib, keyin xulosa beradi. Metafizik narsalarga xulosa uchun u narsalar oldimizda yo'q, o'lchami ichida yo'q. O'lchamda bo'lmagan narsani qanday biladi? Agar ruh haqida ruh manaqa bo'ladi, ruh manaqa bo'ladi, bittasi katta, bittasi kichkina bo'ladi desa yolg'onchi bo'ladi, bilib qo'ylaring deydi. Ular ha, qo'lga tushdi payg'ambar deb Muhammad alayhissalom oldiga kelib shu 3 ta savolni berishadi. Berganda payg'ambar alayhissalom bo'pti, ertaga kelinglar deydilar. Ertaga kelinglar, aytib beraman deydilar. Lekin inshaalloh demaydilar. 15 kun vahiy to'xtab qoladi. Keyin Kahf surasi oyatini surasi nozil bo'ladi. Kahf. O'shanda Alloh taolo 2 ta hodisani aytgan. Bittasi Ashabu Kahf hodisasini aytgan, 309 yil g'orda uxlab qolgan odamlar tarixda mavjud bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom tarix kitobini o'qimaganlarki, qattan bildilar buni. Alloh vahiy nozil qildi. Va la taquluna li shay'in inni fa'ilun zalika ghada. Siz bir narsani ertaga qilaman demang. Illa ayyasha Alloh. Agar aytsangiz inshaalloh deng. Alloh xohlasa deb ayting deb o'shanda Alloh taolo payg'ambarimizga tanbih beradi. Qur'on Rasulullohni o'zining kitobi bo'lganda edi, o'zlariga tanbih berilgan oyatlarni birortasini aytmasdilar. Inshaalloh deng dedi, uni payg'ambarimiz o'sha xatolarini bildilar va 15 kun kechikib oyat nozil bo'ldi. O'shanda bitta oyat Kahf surasida emas, boshqa surada, Kahfdan oldingi surada ruh haqida sizdan so'rashadi. Yas'alunaka anir ruh, sizdan ruh haqida so'rashadi. Qulir ruhu min amri robbi, ruh Robbimning ishi deb ayting. Oma utitum minal ilmi illa qalila, ruh haqida sizga ozgina ilm berilgan xolos. Ya'ni ozgina ilm nima? Insonda ruh bor. Insonning ruhi bor. Ruhiy tushkunlik, ruhiy kayfiyat, ruhga aloqador mavzularda insonda juda ham oz ma'lumot bor. Ruhni borligini biladi inson. Ruh to'qib chiqarilgan narsa emas. Yo'q narsani inson to'qib
çıkara almaydı. Einstein'ın yapı bu. Mani gapim sizga yig'iladi, yo'qoladi bo'lib eshitilsa, sizning gapingiz menga xuddi tushda ko'rgan o'ng bo'lmas, o'ngda ko'rgan tush ko'rgan tush bo'lmas deb eshitiladi-da. Xuddi shunaqa eshitiladi, bir soat gapirsangiz ham. To'g'ri, quloqida muammosi borlarga har turli narsa eshitiladi, shovqin eshitiladi. Ha, sizga ham shunaqa eshitildi-ku boya. Demak, sizda buni men emas. Buni men emas, boshqa odamlardan ham so'rashingiz kerak-da. Biz xulosani sizni xo'p, mayli, qarang. Endi 3 yillik bitta chaqaloq. Hozir o'sha boyagi mavzuda, boyagi mavzuda gaplashaylik. Mana ikkita deylik, ikkita chaqaloq. Egizak chaqaloq. Jumla tugamadi. Endi ancha javob berdingizda qisqaroq javob berasin dedim. Juda tushunib oldingiz. Tushda ko'rgan o'ng bo'ldi, o'ngda ko'rgan tush bo'lib ketdi. Hech qanaqasiga. Men bir oyatni ruh haqida payg'ambar alayhissalomdan ham 1400 yil oldin ham odamlar so'raganini bu ilohiy ta'limot bo'lib Qur'onda nozil bo'lganligini aytayapman. Ya'ni yangilik emas. Ateistlar hali paydo bo'lmasidan oldin ham bu savolni Qur'on bizga o'rgatganligini, Qur'on bo'sh kitob emasligini, Qur'on sizlarning dunyoga kelishingizni, sizlar musulmonlarga bu savolni berishingizni, naqadar aqlingiz zaif ekanligini isbotlashingizni oldindan aytib qo'yganini keltirdim. Bu endi albatta aqli zaif ojiz nochor odamlar uchun o'ng tush tush o'ng bo'lib eshitiladi. Boshqa iloji yo'q. Chunki haliga aytganimizdek, ateizm bilan zaharlangan odamning miyasi bichilgan. U lazzatni his qilmaydi. Qattan his qilsin u. Men qaytadan aytayapman. Ruh Allohning ishi. Ruh haqida gapirgan odamlarning 99% 10-dan 9% yolg'onchi bo'ladi. O'shaning uchun men psixologlarni aksariyatini yolg'onchi deyman. Bitta men emas, butun islom ulamolari aytadi. Psixologlar yo'q narsani, ya'ni ushlab ko'rmagan, o'zi tajriba qilmagan narsasini, o'zini hayotini gapirib beradi. Ya'ni psixolog bo'ladi. Demak, ruh katta, kichkina, qizil, sariq biz bilgan moddadan iborat emas. Ruh bizni olamdagi moddaga bo'ysunmaydi. Ruh o'lmaydi. Ruh tirik qoladi. Xo'p, mana o'sha gapingiz, mana qara, ikkita egizak deylik, tug'ildi. Ikkita egizak bir xil aka-uka tug'ildi. O'shani bittasini, masalan, musulmon jamiyatda tarbiyalandi. Yo, mayli, deylik, 3ta egizak tug'ildi. Bittasi musulmon jamiyatda tarbiyalandi, bittasi ateist deymizmi yo buddist deymizmi, butunlay boshqacha jamiyatda tarbiyalandi. Endi 3-uchinchisini o'rmonda qanaqadir bir yovvoyi tabiat qo'ynida o'sha tarbiyalanyapti. 30 yil o'tgandan keyin o'sha uchalasini ruhi bir xil bo'ladimi? Yiqqan informatsiyasi deymizmi yoki o'sha to'plagan bilimi deymizmi? Nima deymiz? Ruh nima bilan o'lchanadi o'zi? Hozir masalan 30 yildan keyin o'sha o'rmonda bir xil faqat qurt-qumursqalarni terib yeb yoki daraxtlar mevasiga yopishib qorin to'yg'izish g'amida yurgan hech narsa o'qishni, yozishni, gapirishni ham bilmaydigan, hatto hayvondek harakatlanadigan o'sha egizak bola bilan o'sha musulmon jamiyatda Qur'on yodlatib, hadis yodlatib, faqat shu diniy ilm bilan tarbiyalangan 30 yoshli egizagi yoki o'sha ateistik fan o'qib yoki boshqa narsa o'qib, o'sha dinlarga ishonmasang, narsa qilmasa, ateistik fan. Uchalasini ruhi bir xil bo'ladimi endi? Ateistik fan. IQ'si teng bo'ladimi? Bitta jumlani 2 marta qaytardingiz. E'tibor berdingizmi? Biz tushundik. Yo, siz so'z o'yini qilmang-da. Endi bitta so'zga yopishib olib. Yo, javob beryapman. Bo'yim shunaqa qilib jumlani shunichan ham siz bilan gaplashib 2 marta qaytardingiz. Men interesimda sразу shaxsiyatga o'tasiz, haqorat qilib ketasiz. Siz kimsiz? Maqolni keltirib unijat qilib yuborasiz gaplashayotgan odamingizni. Shuning uchun ham gaplashishimiz qiziq yo'q-da siz bilan bunaqa narsa temada. Chunki aqlingizlar yetmaydi-da, muammo kirib qolyapsizlar. Siz o'zingizni aqlingiz juda yuqori deb o'ylashingiz eng katta sizning xatoingiz-da bu. Siz ham aqlingiz oshib toshib ketgan yo'q-da, demak. Qaytib aytyapman, bitta savolni 2 marta qaytardingiz. 3ta bola tug'ilgan, bittasi o'rmonda, bittasi ateist qo'lida, bittasi musulmon holda tarbiyalandi. Uchalasining ruhi bir xil bo'ladi. Bo'ldi, tugadi savol. Buni yana qaytadan qaytaryapsiz. Jannatda uchalasi bir xil bo'ladimi endi? Uchalasi ham bo'ladimi?
birga o'sha bir paytda 30 qaytarish. yoshida o'lsa, bir xil tushadimi bir joyda borib? 4-chi marta qaytaryapsiz. Yana necha marta qaytarasiz? Men savol tushunib bo'ldim, buttaki hamma tushunib bo'ldi. Nimaga 4 marta qaytaryapsiz? Sizga o'zi shunaqa tuyular ekanda, biroq gapirsa. Yo'q, to'xtang. Qaytarganda tuyular ekan. Xo'p, Amir men. Hozir savolni necha marta qaytardi bu kishi? Ma eshitdim, uje birinchi marta aytganlar, ikki marta aytdilar, faqat birinchi marta sal yondashmadilar, ikkinchi marta to'liqroq aytishga harakat qildilar, lekin bir savol ikki marta qaytarildi. Biz tushundik axir. Biz yani hiç aqli yo'q odam emasmiz. Birinchi savolni tushundim men, javobni eshiting endi. Ruhni yana qaytadan qandaydir modda qolibda bo'lishi kerak. U ateist qo'lida katta bo'lgan, musulmon qo'lida katta bo'lgan, o'rmonda katta bo'lganni ruhi qanday bir xil bo'ladimi hammasi deyapsiz. Bir xil bo'ladimi? Qaysi o'lchamda o'lchanadi? Men uni aytdim. Buni javobini aqli xushi to'g'ri, samimiy qabul qilgan odamga yechim bo'ldi. Ruh bir xil bo'ladi. Ruhni tarbiyasi har xil bo'lishi mumkin. Ruh katta, kichik, o'lcham, biz bilgan o'lchamga aloqasi yo'q uni. Insonni jasadiga Alloh taolo ruhni kirgizib qo'ydi. Qapas qilib qo'ydi, shunda yashaysan dedi. 60 yil, 70 yil, 20 yil, 30 yil. Ruh mana shu jasadga, jasad mana shu ruhga javobgar. Endi Payg'ambar alayhissalom bu haqida ham bir hadislarda aytdilar. Kullu mavludin yuladu ala tilkal fitrati dedilar. Har bitta tug'ilgan go'dak mana shu fitratda tug'iladi. Fitrat toza tabiat degani. Insonni tug'ilishi onadan tug'ilganda u ateist ham bo'lmaydi. O'rmonda yashayotgan hayvoniy hayotga ham aloqasi yo'q uni. Musulmonlikka ham aloqasi yo'q. Sof oppoq qog'oz bo'ladi. Oppoq qog'oz 12 varaqli gazeta qog'oz birinchi bolada, ikkinchi, uchinchi bolada bir xil. Unga yozilgan jumlalariga ko'ra o'sha varaq, o'sha qog'oz, o'sha daftarga baho beriladi. Birinchisiga 5, ikkinchisiga 3, uchinchisiga 2 qo'yiladi. Uni hajmi o'zgarib qolmaydi. Uni shakli o'zgarib qolmaydi, bir xil. Ichiga yozilgan qog'ozga javobgar bo'ladi. Ruh mana shu degani. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytgan hadisni kullu mavludin yuladu ala tilkal fitrati har bitta mavlud tug'ilgan go'dak mana shu sof tabiat bilan tug'iladi. Fa abawahu yuhawwidanahu aw yumajjisanahu aw yunassiranahu deganlar. Keyin uni ota-onasi yo yahudi yoki nasroniy yoki majusiy qiladi. Tarbiya uni ya'ni ruhiyatiga yozuv keyin yoziladi. Muhit uni yozadi. Endi agar o'sha 3ta bolani hech qanday tarbiya ta'siriga qo'ymasdan bir xonada ovqatini berib, katta qilib, tarbiya qilib, ko'chaga chiqarib, oldiga hamma tushunchalarni qo'yib tanla deyilsa, o'sha 3ta bola o'zi tanlov erkiga ega bo'lgan paytida islomni tanlaydi. Nimaga? Toza tabiatga xitob qilgan din islom bo'lganligi uchun. Har bitta bola o'shaning uchun musulmon holda tug'iladi deydi ba'zilar. Lekin aslida musulmonchilikka amal qilgan holda tug'iladi degan ma'nosi yo'q uni. Nima degani? Musulmon tabiatida tug'iladi degani. Musulmonning tabiati toza bo'ladi. Top toza oppoq qog'oz bo'ladi. O'shaning uchun islom o'sha tabiatga xitob qiladi. Uni qima, buni yema deb islomni hamma buyruqlariga qarang. İnsonni sof tabiatiga xitob qiladi. Masalan, iflos narsalardan saqlan. İnson tabiatiga xitob. Zino qilma. İnson tabiatiga xitob. Ota-onangga yaxshilik qil. İnson tabiatiga xitob bu. Bu tabiat toza bo'lganligi uchun islom o'sha tabiatga xitob qiladi. Ularni 3ta bolani misolida ruhi qaysi biri katta, kichkina, qaysi biri bir xil undoq bo'ladi. U bir xilligi ruh ma'nosida bir xil. Lekin ularga berilgan tarbiyaga ko'ra ular javobgarlikni zimmasiga oladi. Agar islom dini bir insonga yetib bormagan bo'lsa, unga yetib bormagan narsa so'ralmaydi. So'ralmaydi. Qur'onda oyat bor. Va ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha ya'ni rasula. Biz bir elchini yubormasdan oldin azoblovchi emasmiz deydi Alloh taolo. Azoblamaydi. İnsonga mana sizga din yetib kelyapti.
İslomni haqiqati yetib kelyapti. Bergan savolingizga insoniy mantiq bo'yicha javob yetib boryaptimi? Bo'ldi, sizni Alloh taolo so'raydi. Har bitta savolga qaytadan so'raydi. Lekin bir odamni faras qilaylik, o'rmonda qolib ketdi. Masalan, induistlarga yetib bormadi deydik, din. Nima qiladi? Alloh taolo ulardan o'zini tavhidini so'raydi. İnsan tabiatida Allohning yagonaligiga iymon keltirgan hujra bor, ya'ni men moddiy ma'noga misol qilib aytayapman. İnsan biladi Allohning yakkaligini. Faqat bekitadi. Kofir degani nima degani? Berkituvchi degani. O'zi biladi ichida, o'zi yakka o'tirgan paytda biladi, dunyoga qattan kelib qoldim, qayerga ketaman? Menimcha boruv deydi, o'ziga o'zi aytadi. İnsonning eng katta hujjati o'zi. Tashqariga chiqqanda, bu odamlarning ichiga kirganda, yani ateist deganda fanni o'rgan deb qo'yibdi. Qaysi ateist fanni o'rganib qoyil qilib qo'ydi? Ateizm fanmish. Ateizm safsata. Qo'ysangiz-chi, hozirgi erishilgan texnologiyalarning hammasini deyarli 99% ini hozirgi zamonda telefonlardan tortib hammasigacha shu ateistlar tomonidan erishilgan yutuqlarga. Kim aytdi? Tufayli erish nima qilib turibsiz? Kim aytdi? Kim aytdi? Bu hamma joyda uzi ma'lum. Mana Xitoyga boring, Xitoy necha foiz hozir texnologiya butun dunyoni hozir egallab turibdi Xitoy. Elon Musk o'zini ateist. Darwin ham ateist. Einstein ham ateist, musulmon emas. Endi eshiting, boyagi gapingizni aytayapsiz, siz to'xtang, savol-savolga javob bering. To'xtang, sakrating. Guruhingiz bilan aytgan gapingiz. Sizning guruhingizda endi gap bo'lib gapirish mumkin-ku, endi to'xtab turing, mana bir bitta bo'ling. Unaqa sharmandalik qilmang. Eng sharafsiz guruh sizlarning guruhingizlar. Bitta kirganda 10 ta odam savol berasizlar. Siz bilan bitta odam gaplashadi. Bitta gapiring, iltimos. Iltimos qilsam, to'xtang. Ateistlar, ateistlar fosh qildi, ateistlar kashf qildi degan narsada yolg'on gapiryapsiz. Yolg'on gapiryapsiz. Algoritm texnologiyalarining asoschisi Abu Musa Xorazmiy. Mana yuqorida Al-Xorazmiy yaratgan algoritm u fundamental hozirgi texnologiyani oldida u okeandan tomchi. Voy, nima degan? Bo'lmaganda ham eshiting, Al-Xorazmiy o'rgangan o'sha teoriyalarni hammasi, o'sha o'rgangan nazariyalarni hammasi Yunon, Rim, o'sha Misr qadimgi Aleksandriya kutubxonalarini kitobini o'qib o'sha xulosaga kelgan odam. Aslida undan oldin ham Hindistonda xuddi shunaqa xulosalar bo'lgan. Agar Al-Xorazmiy bo'lmaganda ham xuddi shu narsa bo'lib kelardi bari hozirgi davrda. Men nima deyapman, ya'ni oddiygina hozirgi bilimlarga solishtiradigan bo'lsangiz, okeandan tomchi. Mayli, bu mavzudan nima qilmaydi, mana siz aytasiz, eshiting. Yo'q. Hozir bitta eshiting, bitta eshiting, ovozingiz yo'q bo'lmaydi. Yo'q, boshqa joyga sakrab ketyapsiz. Jumlaga mos sakrab ketyapsiz. To'xtang. Boshqa joyga sakrab ketyapsiz. Mos gapda, o'sha bitta gapni gapirib qo'shib gapirib ketasiz. Yo'q, men qo'shib gapirmayman. Eshiting. Siz bir jumlani aytib sakrab o'tib ketyapsiz. Bir jumlani aytib sakrab o'tib ketyapsiz va orada tuhmat qilyapsiz. Bizning guruhimizda siz anavi maymunni bolasiman degan sharafsizlar guruhini singari sharmandalik yo'q bizda. Bitta odam bilan gaplashyapsiz. Abror Muxtor Aliydan boshqa odam siz shaxsiyatga o'tasizda, siz shaxsiyatga o'tkazib, shuning uchun ham sizlar sizlarning guruhingizda bitta hujum qilganda qanjiq itga o'xshab 10 ta odam hujum qiladi. 10 tasiga javob berganingizcha 15-inchisi sakrab chiqib keladi. Siz unaqa bizning guruhga unaqa noloyiq gapni tuhmatingizni qilmang. Ateistlarda unaqangi nomus, vijdon yo'qda, lekin sizga men bu guruhni madaniyatini eslatib qo'yapman. Bu bir. Ikkinchidan, yuqorida aytdim men. Moddaga aloqador ilmlarda barcha odam mushtarak. Musulmonlar kashf qilmasa, boshqalar kashf qilsa, bu musulmon shaxslarning aybi, islomning aybi emas. Islom aytyapti, moddiy tushunchalarga aloqador qonuniyatni o'rgan deyapti. Qur'onda vashamsi va duhaha deyapti. Quyoshga qasam, hey musulmonlar, quyoshni o'rganlaring degan. Butta kim orqada qolib ketgan bo'lsa, shaxslar aybdor, musulmonlar emas, ya'ni islom emas. Xorazmiyni bugun Yevropadagi barcha raqamli texnologiyalarning asoschilari bil ittifoq aytadi, otamiz deydi. Mana shu raqamli texnologiyaning otasi bo'lar deydi. Hindistondan olgan, ha, olgan.
Yunonlardan olgan, ha olgan. Qur'on nima deydi? Sizdan oldin ham payg'ambarlar yuborganmiz deydi. Biz ilmni, moddiy ilmlarni lubu joydan olishga haqqimiz bor. Yer yuzida barcha manfaatlarni musulmonlar o'zlarini haqqi deb biladi. Qayerda bor u palonchi kashf qildi, uni ishlatmasin. Men yuqorida aytdim, eng iflos odam ham kashf qilgan narsadan musulmonlar foydalanaveradi. Bu savolni javobi mana bu edi. Bu javobni demak qabul qilmasdan turib, sekin ko'zni yumib, shamg'alat qilib, yana eski dardini tiqib ketyapti ateist. Nimaga? Chunki samimiy emas. Buni javobini berdik. Bu nuqtaga qaytib kelmaslik kerak aqli hushi joyida odam bo'lsa. Xotiraga kirib, bu xotirada bor narsani bir xatoni yana qaytadan takrorlab yemaydi. Bir xatoni takrorladimi, uni to'g'rilagandan keyin to'g'risiga yurish kerak. Musulmonlar dunyoda faqat ateistlar kashf qilgani yo'q. Ateistlarni ateizm e'tiqodi kashf qilgani yo'q. Moddani o'rganishga bo'lgan harakat kashf qildi hamma narsani. Moddani o'rganishga bo'lgan harakatda ateizmni, musulmonchilikni, buddizmni mutlaqo aloqasi yo'q. E'tiqodlar, e'tiqodlar insonni dunyodagi va oxiratdagi hayotidagi saodatga tegishli. Uni IT texnologiyani kashf qilishga aloqasi yo'q. Bir gugurt cho'pni olib turib, bismillah deb yoqsang yoqiladi degan gap yo'q. Men xudoga ishonmayman degan odam ham gugurtni bitta chaqsa yana bo'ladi. Buni yana qaytadan takrorlashga hojat yo'q. Ya'ni bu fosid doira nazariyasi, Kant nazariyasi bor. Fosid doiraga tushib qolgan ateistlar bir narsani yechimini eshitgandan keyin u yechimni qabul qilmasdan yana eski dardini gapiraveradi. Bütün dünyada ateistler keşfigen. Bunu cevabını verdi gahar. Sizden bir narsa kayta kayta gapiryapsiz. Endi bo'ldi da endi. Dünyada onu kayta kayta gapirishimizga siz sababchi bo'lyapsiz. Buni gapirdik endi. Endi bir ikki og'iz so'z bo'lsa bo'ladimi? İki og'iz shu gapingizga gapirsa bo'ladimi? Nimaga? Nimaga bu gapni yana qaytadan takrorlayapsiz? Buni javobini berganmisiz-ku? Xo'p, bu javob emas, boshqa mayli deylik. O'shani siz xo'p gaplaringiz tushunarli, lekin siz aytayotgan narsa, bitta narsangiz bor-da, siz mana shu narsangizga qo'shilmayman. Siz aynan ateist bunaqa, bu bunaqa, bu bunaqa, bu bunaqa deb odam ajratasiz-da. Odam kamchi, odamni o'sha qanaqadir toifaga bo'lasiz gap bilan. Ateist savodsiz, ateist bilimi tugagan joyda musulmonlikni boshlanadi degan gapingizni tinimsiz qaytarasiz. Bu haqorat-da bu. Yolg'on gapiryapsiz. Xo'p, yolg'on. Yolg'onchi keng gapirasiz. To'xtang. Bilimi deganim yo'q. Nimaga siz o'zingiz bilmagan narsani saviyasi, saviyasi xo'p, saviya bilan bilim o'rtasida farq bor. Xo'p, yaxshi, gap o'yini qilmasdan eshiting. So'zimni oxirigacha. Aka, uzrlik. So'zimni oxirigacha eshitasiz, gap berasizmi? Uxlamoqchi bo'lsangiz, gapirg'izib oldim. Siz aytyapsiz, saviyasi tugagan joyda inshaalloh qabrda